Assalomu alaykum. BBC'ning Londondagi qarorgohidan haftaning eng sara lavhalari bilan dunyo dasturimiz yana huzuringizda. Bugungi mavzular: Jo Biden AQShning yangi prezidenti etib saylandi. Kamala Harris esa AQSh tarixidagi ilk ayol va ilk qora tanli vitse-prezident bo'lmoqda. Ularning shaxsiga nazar. Muntazam kishanlangan va kaltaklangan bolalar qismati. BBC Arab xizmatining surishtiruvi Sudan diniy maktablaridagi taqirlashlarni fosh etdi. Va bir dasta gul hayotni o'zgartira oladimi? Oddiygina mehrning inson ruhiy salomatligiga ta'siri. Ammo dastlab dunyo siyosatidagi eng muhim xabardan boshlasak. Jo Biden AQSh prezidentlik saylovlarida g'olib bo'ldi. U AQShning eng keksa prezidenti bo'lmoqda. Amerika Qo'shma Shtatlari koronavirus pandemiyasi changalda qolar ekan, ommaviy fikr so'rovlari uning g'alabasi muqarrar ekanini bashorat qilishgandi. Keling, uning oq uy sari uzoq safariga nazar solaylik. Jo Biden Washington siyosiy doirasi asl namoyandasi. U 36 yil Senatda, 8 yil vitse-prezident sifatida ishlab, AQSh poytaxti siyosiy maydonida shakllangan. Endi esa Qo'shma Shtatlar siyosatini shakllantirish imkonini qo'lga kiritdi. Janob Biden AQSh tarixida saylangan eng keksa prezident bo'lmoqda. Boshqa zamonaviy siyosatchilardan farqli tarzda u ayni mavqega erishish uchun o'ta sinchkov tekshiruvlardan o'tmadi. Jo Baydenning Donald Tramp emasligi ham ko'plab amerikaliklar nazdida unga ovoz berish uchun yetarli edi. Ammo u nima qilmoqchi? Bayden prezidentlik uchun kurashda o'zining 40 yillik siyosiy qadriyatlariga tayandi. U mutadil markazchi, xuddi Obamaning davomchisidek tuyuladi. Ammo demokratlar partiyasi tarafdorlari bugun boshqacha. Ular soliq, tibbiyot va atrof muhit masalasida katta o'zgarishlar istashmoqda. Jo Biden uchun muhim masala o'zining murosaga moyilligi va unga ovoz berganlarning umidlari o'rtasida muvozanatni saqlash bo'lishi mumkin. Bitta tavsiya. Demokratik partiyada ko'pchilikni tashkil etuvchi taraqqiy parvarlarning ishonch va qo'llaviga erishing. Uning AQShdagi eng yuqori lavozimga erishish harakatlari qariyb 30 yil oldin boshlangan. Men shu o'rinda AQSh prezidentligi uchun nomzodimni e'lon qilishni maqbul topdim. U prezidentlik uchun ilk bor 1988-yili harakat qilgan. Biroq o'sha paytdagi Britaniya Leyboristlar partiyasi rahbari Neil Kinnock nutqidan ko'chirmachilik qilganini tan olgach, poygadan chiqqandi. Ikkinchi marta 2008-yili demokratlardan nomzod bo'lishga intildi, ammo yarim yo'lda Obamani qo'llashga qaror qildi. Olti muddatli senator ilk bor 1972-yili Delaware shtatidan saylangan, ammo oilaviy fojia uning siyosiy faoliyatiga ta'sir etgan. 1972-yili Senatga ilk kurash bosqichidan o'tgan Baydenning rafiqasi va chaqaloq qizi avtohalokatda qurbon bo'lishadi. U halokatda omon qolgan ikki o'g'li, Bo va Hunter yotgan kasalxonadan turib, Senatda ish boshlash uchun ilk qasamyodini qilgandi. 2015-yili o'g'li Bo miya saratonidan vafot etadi. Jo Baydenning shaxsiy fojialar qarshisidagi matonati u oilaparvar, mehribon inson degan fikrlarni kuchaytirgan. Biroq uning uzoq yillik siyosiy tajribasiga qaramay, Biden davlat boshqaruvini qanday udalarkin degan savollar ochiq qolmoqda. Deylik, saylovoldi jarayonida o'ta ziddiyatli masalalarda qat'iyatli ko'rinmadi. To ishga kirishmaguncha ko'pchilik uning dasturiga katta ahamiyat bermaydi. Saylovchi sening rejalaringni to'liq bilmasligi esa muammolar keltirib chiqarishi mumkin. Qiyin siyosiy tanlovlarni ortga surish saylovoldi jarayonida ish berishi mumkin. Lekin bu bilan muammolar hal bo'lmaydi. Jo Baydenning Oq uyga yo'li oson kechmagan. Lekin uni hali oldinda bundan ham qiyin vazifalar kutayotganga o'xshaydi.
Ayni paytda Kamala Harris Amerika tarixidagi nafaqat ilk ayol vitse-prezident, balki ilk qora tanli vitse-prezident bo'lmoqda. Xo'sh, u haqida nimalar ma'lum? Bu Amerika Qo'shma Shtatlarining yangi saylangan vitse-prezidenti. Yanvar oyida lavozimini egallar ekan, u tarixga kiradi. Kamala Harris o'zi kim? Sizni senator Harris deb chaqirishim kerakmi? Yo'q, tug'ilganlik to'g'risidagi guvohnomamda unday yozilmagan. Kamala. Hindiston va Yamaykadan kelgan muhojir ota-onasi uni mag'rur qora ayol sifatida tarbiyalashganini aytadi va ota-bobolariga qattiq bog'langan his qiladi. I remember the stories that they would tell. Ular aytgan hikoyalarni va menga ishtiyoq bilan demokratiyaning muhim ekanini tushuntirishganini xotirlayman. Besantnagar sohilini kezib, bobom bilan qilgan suhbatlarimiz mening bugun kim bo'lishimga qattiq ta'sir qilgan. 56 yoshli Harris xonim muqaddam Kaliforniyaning prokurori va bosh prokurori bo'lgan. Hayot tajribalari keyinchalik kasbida og'ir savollarni so'rashga o'rgatdi. So I'm going to ask you one last time. Oxirgi marta so'rayapman. Oq uydan federal tergov byurosiga ustingizdan yozilgan arizani tekshirishga ruxsat berishni so'rashga tayyormisiz? U ashaddiy feminist Kamala Harris shu vaqtgacha erkaklar chekiga tushib kelgan bu kasbda qaddini tik tutishdan qo'rqmaydi. The fact is, Joe Biden has been very clear. He will not raise taxes on anybody who makes less than $400,000 a year. Janob vitse-prezident, men gapiryapman. Men gapiryapman. Prezidentlikka sobiq nomzod Harris Amerika irqiy adolatsizlik va politsiya shafqatsizligi kabi o'tkir muammolar bilan kurashayotgan misli ko'rilmagan inqiroz vaqti saylandi. Tanqidchilar uni prokuror sifatida, politsiyaga xayrixohlikda va qudratni suiiste'mol qilish ishlariga o'ta sust aralashganlikda ayblashgan. George Floyd o'limidan so'ng Harris o'z mavqeini qattiqlashtirdi va Amerika politsiya tizimini butkul o'zgartirishni istayotganligini aytgan. Yomon politsiya yaxshi politsiyachi uchun ham yomon. Amerikaning politsiya va jinoiy adliya tizimini isloh qilishimiz kerak. Kamala Harris ilk vitse-prezident ayol. Shu bilan birga ushbu lavozimga tayinlangan birinchi qora tanli yoki osiyolik sifatida ham dovruq qozondi. Bu rutbada qancha qolishidan qat'iy nazar, u bir necha marta tarixga kirishga ulgurdi. BBC'ning arab xizmati olib borgan maxfiy surishtiruv Sudandagi madrasalarda bolalar muntazam tahqirlanib kelayotganini aniqladi. Eng kichigi atigi 5 yosh bo'lgan bolalar muallimlari tomonidan kishanlangan va kaltaklangan. 18 oy davomida BBC Sudan bo'ylab 23 ta maktab ichini yashirin suratga oldi va ayanchli manzaralarga guvoh bo'ldi. Ogohlantiraman, lavhamizdagi zo'ravonlik manzaralari ko'nglingizni xira qilishi mumkin. Islomiy maktabi yoki o'zlarining tilida halvadan qochmoqchi bo'lgan 14 yashar Muhammad Nodirni mana shunday jazolashdi. Avval kaltaklab, so'ng yaralarga qatron quyishgan. Shunday yomon urushganki, suyagi ko'rinib qolgan. O'g'limni shu kuyga solganlarni kechirmayman. Buni butun dunyo bilsin. Sudanda 30 ming diniy maktab yo halva bor. Ular Nigeriya va Keniyada ham keng tarqalgan. Madrasalar bepul ta'lim bergani uchun mashhur. Ammo oxirgi yillarda bolalarga qarshi zo'ravonliklar haqidagi xabarlar ko'paygan. BBC News Arabic uchun sudanlik jurnalist Fotih Al-Rahmon Al-Hamdani 1.5 yil davomida tahqirlarni yashirincha o'rganib, tasvirga oldi. Jurnalist bolalar hayvondek kishanlanganlarini ko'rdi. Ular ba'zan 6 yoki 7 o'g'limizni qo'shib kishanlaydilar, yugurishga majburlaydilar. Yiqilganimizda qamchilaydi. Bolani ba'zan haftalab kishanlab qo'yadilar. Men unga boshida aytganman, agar qochishga urinsang, men senga ko'rsatib qo'yaman deb. Ko'plab madrasalarda biz bolalar shafqatsiz jazolanishini ko'rdik. Ularni yomon xulqi yoki Qur'on o'qishdagi xatosi uchun jazolaydilar. Agar ularni urmasang, yot olmaydilar. Biz Muhammad Nodir ayovsiz kaltaklangan diniy maktab ichini ham yashirincha tasvirga oldik. Boshqa biror halvada buncha ko'p bola kishanlanmagan. Bu
Bu yerda o'zining qamoqxonasi ham bor edi. Toliblar katta yoshdagi toliblarning jinsiy zo'ravonligi va jinsiy tahqirlash haqida aytib berishdi. Kullal videoda dalillarni madrasa rahbari Shayx Husaynga aytdik. Kulla faqat men emas, boshqa ko'p halvalar ham kishanlaydi. Biz undan jinsiy zo'ravonlik haqida so'raganimizda kayfiyati o'zgardi. Allohdan qo'rq, Qur'onga qarshi kurashma. Men Qur'onga qarshi chiqayotganim yo'q. Sen Qur'onga qarshi chiqayapsan. Ushbu suhbatdan bir necha oy o'tib, Shayx Husayn olamdan o'tdi. Madrasaning yangi rahbari kaltaklash va kishanga yo'l qo'yilmaydi deydi. Sudanning yangi hukumati islomiy maktablardagi suiiste'molliklarni jilovlash maqsadida islohot o'tkazishini aytadi. Kaltaklash, qiynoq, bolalarning birorta ham insoniy huquqlari toptalishiga yo'l qo'yilmasligi kerak. Muhammad Nodirning oilasi o'g'lini kaltaklagan odamni mahkamaga tortishga harakat qilyapti. Bola asta sog'ayyapti. Qamoqxonasi bor. Men otamga halva yomon joy deb aytardim. U esa menga ishonmasdi. Muhammadning yaralari bitishi mumkin, ammo oilaning ruhiy jarohati tuzalishiga ko'proq fursat kerak bo'ladi. Bunday holatlar ruhiy salomatlikka ta'sir etmay qolmaydi. Hamkasbim BBC muxbiri Camilla McInnes o'smirligidanoq depressiyaga qarshi muolaja olib kelgan. U bir kun ko'chada notanish kishi qoldirgan guldasta va kichik xatni topdi. Nahotki kimdir u haqida qayg'urayotgan bo'lsa, Camilla sirli guldasta egasini topishga qaror qildi. O'tgan yilning mart oyi, men tushkunlikning eng quyi nuqtasida edim. Toza havo olay deb tashqariga chiqdim va biroz yig'lab ham oldim. Bir vaqt yonimga qarasam, chiroyli guldasta yotibdi. Undagi qog'ozchada gulbankidan bepul hadya deb yozilgandi. Men bu yaxshilikni qilganlarni topishga ahd qildim. Va bugun men gulbankining asoschisi Ursula Stone bilan uchrashib, loyihasi haqida so'ramoqchiman. Gulbanki ijtimoiy muassasa. Biz supermarketlar odatda tashlab yuboradigan gullarni qayta hayotga qaytarish bilan shug'ullanamiz. Va siz gullarni menga o'xshagan insonlar topib olishlari uchun ko'chada qoldirasiz. Umid qilamanki, odamlar kimdir ular haqida o'ylayotganini sezishadi va boshlaridan kechirayotganlari qanchalar og'ir bo'lmasin, bu ularning kunini yoritadi. Agar nimadir sizning ruhiy salomatligingiz uchun maxsus qilinsa, qanday kuchga ega bo'lsa ekan. Mana bu maktubchalar ruhiy salomatlik uchun kurashuvchi birgalikda kuchlimiz guruhi tarafidan Birminghamdagi ko'prikda qoldirib ketiladi. Maqsad o'zini o'ldirish o'yida bo'lganlarni niyatlaridan qaytarish. Men 3 yil oldin ruhiy inqirozni boshimdan kechirdim. Guruhimizga qo'shilgan ayol maktubchalar uning hayotini saqlab qolganini aytib berdi. Ruhiy sog'lig'iga putur yetganlar uchun yetarlicha yordamlar yo'q. Mutaxassis maslahati uchun odamlar 5 oylab kutishadi. Yiliga har 4 odamdan biri ruhiy sog'liq bilan bog'liq muammolarga duch keladi. Aslida birozgina yaxshilik ularni tuzatib yuborishi mumkin. Ko'pda kichik narsalar katta o'zgarishlarga sabab bo'ladi. Buning uchun buyuk ishlar qilinishi shart emas. Oddiy jilmayish, eshikni ochib turish, yoda birovga telefon qilish. Biz birgamiz va bir-birimizga ko'mak berishga tayyormiz degan ma'noni beradi. Bu o'zingizning ruhiy salomatligingizga ham yordam berishi mumkin. Ushbu videoni qilishimga sabab bir dasta gul mening dunyomga qanchalar nur bag'ishlagani bo'ldi. Ruhiy salomatlik haqida gapirish uyatli mavzu sanaladi. Ammo bunday bo'lmasligi lozim. Umid qilamanki, men bir dasta gul orqali his qilgan yaxshiligimni boshqalarga ham ulasha olaman. Oddiygina mehr nimalarga qodir ekaniga isbot. Dunyo dasturimizda bugunga ana shular BBC'ning ko'plab lavhalarini BBC uzbek.com saytimizda ko'rishingiz mumkin. Kelgusi hafta ko'rishguncha xayr.